Hozir boradigan yerimda fura bazar bor ekan. 2021 72 million tanga. Xitoylar texnika ko'p. Hozir borayotgan yerim fura bazar. Qo'ldan kelgancha video olib ko'ramiz. Ref 2014. Man 460lik avtomat korobka 2019 ekan. Scania 500lik 2020 yil. Bolalar paket. Gela kutu. Sherigi ham bor ekan 2021 yil. Refi 2018 yil ekan. Volvojan 540lik 2019 yil. Так, Ref 2017 ham bundan bor ekan. Bu avtomat ekan, mexanik ekan. Euro 5. Avtomat 2012. Ha, yozilgan ekan. 20 yil 480lik. Hech seni. 2020 20 Euro 6. Volvo 460lik Euro 6. 2019. Так, Euro 5. Avtomat. 2018 Volvo 500lik. DAF 2019. 530lik DAF Euro 6. Ref. Так, 2012. Volvo Jan 2019 yil. Euro 6 2020 530lik 21 72 million tanga 484 тысячи 72 million tanga. Ref и parovoz 2021 Ford. Bundayni ko'rmadim lekin man. Fumax 2021 19 million. Bunda mana sheriga o'xshaydi adashmasam. Yil 500lik Euro 6 Volvo. Bu yanda ko'rmadim lekin buni. Ham yili toza. 20 Euro 5lar. Mazdalar bundan. 2012 ekan bu. Euro 6 DAF 2015. Bu 2015 ekan. Euro 5. Buni qilgan qaraman. 460 ekan 2013. Manimcha bu состояние da yana masalan Euro 5 yili avtomat 2012 yil degan. 2012 состояние si в общем zo'r. 460lik yengil mashina. Nima kiraymi? Hamma yuzida ikkitadan odam yo'q bu bo'lgan. Hozir bu o'sha egasi ekan. Bular O'zbekistonga girmaydi. O'zbekistonga girish uchun 22danmi 20 yillarda 21 ya 22dan baland bo'lgan yillar O'zbekistonga kiradi ekan.